Hozir to'xta, so'rab ko'ray oyimdan. Jim tur. Jim. Oyi, Nima? dugonalarim bilan aynalishga borib kelsam maylimi? Balo borsanga o'sha yaloq dugonalaring bilan ko'chama-ko'chaday deb, undan ko'ra uyni ishini qilsang bo'lmaydimi? Oshxonaga qaragin, shundan yog' bosib yotibdi. Bir changlarni olsang, kirlarni yuvsang, masalaga yetinmanmi? Ko'rding yana, yo'q deyla dedim-ku. Boring. Ha, nima deysan? 2ga 2 do'kon aylangan chiqamiz. Men bilan chiqquncha yigiting bilan chiq, jonga ham tegding. U bilan qiziqmasdi, oyingdan so'ra. Bo'pti, hozir oyimdan so'rab ko'ray. Oyi, Nima deysan? dugonam Nilu bilan aynalishga borib kelsam maylimi? Yaqinda oyisi Amerikadan kelibdi, yangi sovg'alarim ko'rsataman deyapti. Go'ristonimdan kelmaydimi? Sen nima ishing bor? Birovlarning uyiga sang'ib yurguncha undan ko'ra uyni ishini qilsang bo'lmaydimi? Ko'rding, sani deb oyimdan ertalabdan gaplashdim. Boring. Ha, qayerga ketyapsiz? O'g'limni 1 yoshar bo'lgan nishonlashga restoranga. Bular 1 yoshar bo'lyaptimi? Ozur-ku. Qayerda nishonlayapsizlar? Hiltonda. Ha, yaxshi, yaxshi. Mana ko'rding, san qatorlarni 3 tadan 4 tadan bachasi bor. Sen esa kun bo'yi uyda sassib yotishdan boshqa hech narsaga yaramaysan. Mana shu hayotga kelib naveralik bo'lamanmi, yo'qmi? Jo'matar ovozingni o'chirman gapirayotganimda jonimga ham tegding. Bo'pti, keyin gaplashamiz.